Chempionlar Ligasi tavqi haqida bilasizmi? Yaqinroq keling, hozir tushuntiraman. 2020-yilda Bavariya Chempionlar Ligasi g'olibi bo'ldi. Eng yaxshi o'yinchi sovrinini esa Kingsley Coman oldi. Oradan bir yil o'tib 2021-yilda u jiddiy jarohat olib ancha vaqtga safdan chiqdi. Bir qarashda shunchaki oddiy holdek ko'rinadi, to'g'ri, lekin 2021-yilda Chelsea furor ko'tarib Chempionlar Ligasini yutdi. Eng yaxshi futbolchi esa N'Golo Kante bo'ldi. U ham Coman singari bir yil o'tib jarohat olganini Chelsea muxlislari yaxshi eslaydi. 2022-yilda Real Madrid 14-Chempionlar Kubogini qo'lga kiritdi. Ahamiyat bering, eng yaxshi futbolchi sovrini Tibo Kurtuvaga topshirildi. Bir yil o'tgach Kurtuva uzoq muddatga jarohat oldi. Uchtasiga ham sabab keltirsa bo'lar, lekin 2023-yilda Manchester City ilk bor shalpang quloq sovrinini yutdi. Eng yaxshi futbolchi esa Rodri edi. 2024-yilda u jarohat olib hassada oltin to'p olgani borganini ko'rdik. Bu hali hammasi emas. 2024-yilda Real Madrid yana bir bor Yevropa Chempionlar Ligasi g'olibiga aylandi. Eng yaxshi futbolchi Dani Karvaxal bo'lgandi va shundan keyin qanday dahshatli jarohat olganini ko'rdik. 2025-yilda Parij bu sovrinni boshi ila ko'tardi. Ochig'i aytgim ham, ishongim ham kelmayapti, lekin finalda eng yaxshi o'yinchi bu Dezire Due bo'ldi.